Allohimiz sinovidir, nima qilaman? Allohimiz sinoviga men anaqa qila olmayman-ku. Mani gunohim yo'q. Qanaqa gunohim bo'lsa, u yoqda javobini beraveraman. 43 yil qamoqda o'tirgansiz-da, to'g'rimi? Ha. 43 yil qamoqda nima sababdan o'tirgansiz? Afsuslanaman. Afsuslanaman. Oxiri voy bo'ladi bu narsa. Mana men 43 yil o'tirdim. Nima bo'ldi? Hayotim o'tib ketdi. Hozir mana agar ozgina o'sha yoshligim bo'lganda orqaga ketarmidim men. Hayotni boshqatdan boshlardim men. Nima ish qilardingiz? To'g'ri yo'l qilardim, o'zim anaqamni topib olardim yo'limni. Rahmat. Chunki bunda ishlagan. Bitta men bilasiz, urib chiqdim men jalla. Afsuslanasizlar nega? Afsuslanaman, nima qildim bular? Otamni rahmatli gapiga kirganimda hozir kirasimizda o'tirgan bo'lardim. Ba'zi soyada salom berib yurishgan bo'lishardi odamlar. Men hozir salom berib yuraman ularga. Mana shu kerakmi menga? Shu yoshlarga anaqa qilsin, farzandli bo'lsin, bola chaqasini rohatini ko'rsin. Menda farzand yo'q. Qisqa yuzi mallarkadan kelyapman, xotinim ham yo'q. Hech narsam yo'q mani. Xudodan boshqa hech narsam yo'q. Bu narsani oxiriga qaytarish imkoniyati yo'q. Agar ota-onangizni ko'rishni imkoniyati bo'lganda nima debsiz? Oyog'iga yotib, kechirim so'rab anaqa qilardim, tavba qilardim. Siz qamalib ketgandan keyin ota-onangiz yig'laganda? Ota-ona o'sha uchun o'lib ketishdi. Ko'zlarini ochinglar, yaxshi yuringlar. Men ko'zim ko'r bo'lgan ekan. Andan ko'rib xulosa qilsam.